Salom hammaga. Bugun sizlar bilan men o'sha Behruz. Bugun Skyblock ikkinchi qismini chiqaramiz, bola. Salomlash, Abdullo. Assalomu alaykum hammaga. Oldingi Rosa. video hammaga. 3 ta like yig'ibdi. Salomlash, Bahrom, buyoqqa, buyoqqa, Bahrom. Mahkam jo'ra, makka. Makka. Qalaysizlar? Ha, qalay salomlashish ham iti. Hop, qarimdir. Narsalarimiz pastda qolib ketgan, yo'q ketgan. Bo'lmabdi. U qayoqda yashayapsiz? Ey? Bilmayman. Ey, Skyblockdaman, tepadaman. Shh, ozgina qol. Aa. Sen bir otib bergandi. Qaranglar, mana bitta pastda narsalar tushib ketgan. Tushsam hozir o'laman. O'lgim kelyapti, bolalar. Qani, men o'laman. O'ldim. Ko'rdinglar, tushib ketsam o'laman. O'shaning uchun tushib ketmasdan o'ynash kerak. Man tushib ketuvdim, narsalarim ko'tiga kirgan, xullas. Mana kattalashtirganmiz, hamma qiyshuv qo'yib ketgan, bilmayman. Mana bitta ye. Men uchaman qilaymi? Men uchaman. Uchmadim. Biz mahalladan, narigi mahalladan transfer qildik. Driblingini ko'rib chiqamiz. Bitta tepada. Ichida nima ekan? Hech narsa yo'q Sen mana. buni. Bas bu bunga Ha, to'g'ri aka, baba to'g'ri to'xtaymiz. Bo'ldi mana. Mana buni o'stirib oldik. Zaynab qilib kutmaymiz. Shuning boshdan kuchayveramiz. Bizlar shuncha narsamiz xullas kirib ketgan, kirib ketadigan joyiga. Aka, shunaqa qo'ysiz. Yettinchi so'zga kirib ketgandi. Shunaqa. Yo'q. 5 6-ga kirib ketgan. Oltinchi. Bu yerda maqsad uy qurish, xullas, bolalar. Maqsad uy qurish. Voh! Tezroq qursak bo'lmaydi? Uka, mengacha ko'p resurslar kerak. Toshlar kerak. Toshni yerdan oling, yerga tushib. Yo'q, jinni o'laman. Hali ishonmaysan? ishonmaysizmi? Ishonmaysan, a? O'z narsalaringizni qo'yib oling hozir. Hech narsa yo'q bu yerda. Bu mana. Mishqi bor bo'lsin. Voy! Tushib ketdi. Nima? Mana daraxt tushib ketdi. Akam daraxtlardan ayrildilar. Voy bechora ayrildilar. Voy bechora ayrilib ketdi. O'z daraxidan, voy bechora. Мозги like bosmadingmi? Мозги. Мозги san. U gambit bo'lmaydi. Gambit qilib qo'yaman. Gambitni bilasanmi sen? Jamol. Jamol. Behruz. Hop, to'xtab tur, qisib tur. Qisib turma. Ya, qisib turmayapsan, hech o'xshamayapti. O'xshamayaptim. Yo'q, kerak. O'xshash kerak. Ey, bu ham ne do'st chiqmayapti? Ey, Ha. ey, ey, ey. Ye, bolalar, like bosmadingmi haliyam? Like bos. Like bosmagan 3 ta harf, xullas. Men bildim. Nima ekan? Yetma. E'tibor. Tok teskasi. Xullas, bolalar. Tosh yonib ketdi. Xullas, ey bolalar. Sizlarda bo'ldi hammasi, like bosmagansizlar. O'shaning uchun yotib ketdi. Yotib ketgan ekan, yotib ketdi. Bo'ldi, yotdi u, ketdi. Bolalar, like bosish esdan Yotarkan chiqmasin, de u, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Sizlar bitta tugmachani bosish qiyinmi, bolalar? Ikki qiyin, bosolmayapman. Ha, bosishmaydi bular. Мозги lar, мозги ni tirab. Odam O gambitli qilmang. Nima qilay? Nimalik qilay, ha? Omonxonlik qilaymi? Yo. Ana nima edi ota? Behruzlik qiling. O nima qilyapsiz? To'cho'pi. Voy yig'loqi. Ma san yig'loqi bo'lsang kerak, a. Vo vo oshib ketdi. Oshib toshib ketdi. Voy bechora oshib toshib ketdi. Aka, anaqa yasamaysizmi? Ko'rdinglar, yig'lab yuboradi qo'yag'i. Hech o'xshaymanmi qo'yag'iga? Aka, топор yasang. Nima qildim hozir man? Yasamagansiz. Ha? Yig'ladi. Nima qildim? Basharalaringga. Stilim. Stilingga. Qo'yag'in. Bola, like bosish esdan chiqmasin. Reklama tiqib Esimdan qolishim chiqib ketdi, mumkin. voy. Man bosh kerak, voy, esimdan. Basharangni. Va, bola. Cho'p kerak hozir bizga. Cho'pi. Tupurmagin, basharingga yo'q. Shu cho'pini qo'lingizdan oling, ozg'in. Ertalab tursam uyim yonib ketdi. Voy bechora. Yonib kuyib ketdi. Zibir yonib ketdi. Zibir uy yonmagan ekanda. Ha, yonmagan. 100 mi, Bahrom? Ekib qo'ysak. Uyni qayoqqa qurasiz? A, qisib tursang ko'rasan, bu uchinchi qism bu. Yo'q. Ikkinchi qism, ikkinchi qism. Va siz bir ikkinchi qismini chiqarib endi. Chiqarmaydi. O bu pishib chiqarkan. Agar rosa pishib chiqadimi? Suv bilan oladi. Pishib chiqadi. Tosh bo'ladi. Вообще kayfi. Вообще emas, juda. Mana Minecraft. To'xtanglar, biz bu joyni kattalashtiramiz, uy quramiz, keyin hozircha nimadir qilamiz, xullas bolalar. Nima deyotganini o'zim bilmayman, bolalar uchun turib olinglar, nima iltimos. Salaka malaka silkim likim likim. Basharanglarga yog'im sizlarni. Voy, narsalar yo'q. Kuydi, kuydi. To'xta. Mana gripper. Mana bitta taxtam yotibdi. Xullas bolalar. Aka paqir. To'yatmang. Dur. Xullas, shu joyda video tugadi bolalar. Keyingi qismda o'sha хотя бы sizlardan 3 dona like so'rayman. Bitta yangi obunachi bolalar, ko'p emas. Mayli, oldingi safar yig'ib berdinglar, mayli, chiqardim, mayli. 5 ta bo'lmasa ham 3 ta yig'ib beribsizlar. Chiqardim. Bu safar endi xullas. Bolalar, reklama anu Got Mbappe degan bitta o'rtog'im bor-da, o'shanga obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos. Goat Mbappe 10 deb yozasizlar yoniga. Qavs qanaqadir. Xullas, Goat Mbappe yoki Muhammad Ali, Muhammad pastki chiziqcha Ali ikkita i yana pastki chiziqcha 8G. Xullas, o'shanga obuna bo'lib qo'yasizlar bolalar. Video shu joyda Amin bo'ldi. Tugadi xullas. Sa anaqa xullas. Xayrlashib qo'y, Abdulloh. Bye bye. Hammaga xayr. Bahrom. Hammaga xayr. Bo'lmish yupurtmay bo'lmish deb yozib qo'yinglar kommentariyaga. Ha, Tohir aka deb yozib qo'yinglar bolalar. Tohir aka Video shu joyda tugadi.